endi hozir nima keladi? Nima keladi? Bitta oshxonaga kirsangiz, bir marta choy ichib qonni to'yg'izgan yetti yo'q ekan. Nima shunchalik qasnayapti? Bizdan biror narsani umid qilyaptimi? Yoki de so'ragan narsasini meni xo'jayinim bermadimi? Yo'q. Akamdan boshqa otam o'tib ketgan, otam o'rnida otam. Qiynalib ketdi, yordam qilinglar, ochiqqa chiqaringlar desak, chiqarmadi. Haqiqat yo'q ekan. Prokuror bilan tortishib ketib, hozir sud zalidan ham chiqib ketdik. Sud raisi bizni sud zalidan chiqarib yubordi. Hamma zarar qoplandi. Hammaga bir xil yozdirgan. Men sizga tasha berdim, qanaqa yozdirganini mahalla komitetiga borganda bezot tarpiyib, borib hammadan tushuntirish xato olgan. Hech kimga xatni o'qib bermagan, nima ma'noda yozilganini ham aytmagan. Faqat men aytgan o'z qo'lim o'z so'zim bilan yozdim, davay qo'l qo'ying degan qo'l qo'ygan. Ash yerda bitta tog'a o'qib turib, "Ey, sen nima deyapsan? Men bu bolaga pulni kecha kuni berdim. Meni bunaqa davoyim yo'q. Meni senlar chaqirganing uchun keldim bu yerga. Sizlar nima qilyapsizlar? Menga bunaqa anaqam yo'q. Boshqatdan yozasan" deganda men shunday videoga olganman. Mana sizga ham tasha berdim videoni hozir. Aşını çıkarayım. Görüyorsun bana, nohaklık, rasa nohaklık böyle yaptı. Bizi umumla yetişme yaptı. Yerime hemen zararı koplandı bugün. Umumla uşap duruşken hakkı yok. Bezot perpiyip bilen, laziz, madumar, iki lası kıl yaptı. Seni sud zalıdan çıkan yerine ap girip getemem diyordu. Neme sebepten bugün bana oklanıp çıkış gerekiydi. Oklanıp çıkan yok hocayınım. Bana hazır biz neme bilen tartıştık. Prokuror bilan 150 ming so'm pul uchun bitta qiz aytyapti. 27-chi kuni pul berdim, 28-chi kuni kechqurun qaytarib berdi uni pulini deyapti. A bular bo'lsa 30-chi kuni kelib mahalla komitetida o'tirib, tergovdan nima olyapti odamlardan? Tushuntirish xato olyapti. Men sarson qildi, oldadi, qochdi deb. Nima sababdan 150 ming so'mga ham oldanadimi? Oddiy xalqni har xil savol berib, yolg'ondan odamlarni boshini aylantirib Maşer'de yan prokuror rasa katta rol oynayaptı. Bularda kastı borligi şunday körünüp duruptı. Adovati öte küçli. Nima sababdan bunu hali xo'jayinim çıkadı, bunu tagiga yetamiz. Belkim prokurorda juda bir katta ayblarini bilar. Xo'jayinim çıksa prokurorda belkim bir ayblarini bilib aytib qo'yar. Anjom viloyat hokimidan ham yordam so'raymiz. Anjom viloyat hurmatli Qo'shoqbayevdan ham yordam so'raymiz. Xudo xolasa ertaga boramiz. Mana Qo'rg'ontepa hokimiga ham kiramiz. Lekin bu yerda o'tib kuchli bosim bo'lyapti. Xo'jayinimga ichkarida ham bosim bo'ldi. Ko'chirib berishsin bo'lmasa. Ashi Lazizbek 3,5 mingta archami bir narsa aytgan ekan, ashi qilib bermaganligi sababli meni xo'jayinimga ashi sababli qaslangan deb o'ylayapman men. Lekin hali xo'jayinim ochiqqa chiqadi, bu narsani hammasini tayiga yetamiz. Xudo xolasa, hozir mana bu o'zini mansabidan, lavozamidan foydalanib meni xo'jayinim ushab turgan bo'lsa, haqiqat bor. Biz O'zbekistonda, mustaqil O'zbekistonda yashayapmiz. Hurmatli prezidentimiz bor, hamma sharoitlarni yaratib beryapti. Xudo xolasa haqiqat qaror topadi. Xo'jayinim ochiqqa chiqadi, Xudo xolasa bu bezot Parpiyev bilan Madumarov Lazizbekka ham Xudo xolasa hamma ochiqligi bo'ladi. Nima sababdan bunaqa qilyotganligim, hamma zarar qoplangan bo'lsa ham, zarar qoplansa qo'yib yuborsin degan. Zarar qoplanib bo'lgan bo'lsa ham bugun sudni bir haftaga qoldirdi yana. Bizi ko'chada qo'yapti Madumarov Laziz. Kesek bizi eshitmaydi. Senlarni kim chaqirdi? Sen shallaqsan. Sen shallaqlik qilib qo'l qo'ydirgansan deyapti. Mana asl deganligi uchun sud zalida hammaga berildi. Tanimayapmiz, biz odamlarni tanimayapmiz. Mana kecha bitta Nosirjon degan bola ko'mirga pul bermaganman deyapti. Lekin ro'yxatda nomim borligi uchun keldim deyapti. U ro'yxatni Minavarxon bilan Muqaddamxon degan ikkala qo'shni tuzgan ko'mirdan deb asl Laziz aytgan, boringlar, sizlar ro'yxat tuzib kelinglar degan. Ro'yxatni tuzib kelgan. Sud savol beryapti ko'mir deb kelganlarga. Sizlar pulinglarni kechib yuboraverarmi deylarsa, kechib yuboraveradi degan. Aldab ketadigan odam, aldab ketadigan bola emas. Kecha mana nimalari ham keldi, mutaxassislari ham keldi. Bu bola dedi, oyligini uyiga ham olib borgan emas dedi. Hammaga yordami tekkan dedi. Misolchi mashinalarni remont qilgan bo'lsa 50 ming pul to'playlar demagan. Ayol kishi boshinglar bilan ishlayapsizlar, men erkak kishiman. Sizlardan pul so'ramayman.
özilerde, anakayılarda, kılavarilerde hemen adı yanıdan kıyken deyip keçe su tuzalıda hemen gəpirdi. Kocayınımı hemen kıyken yaxşılıklarını gəpirişi yaptı. Lekin bu madumarıp laziz kaslanıp kogeligi şunda körünüp durupdu. Hemen bilip durupdu. Kegen ki odam ayet yaptı. Biz çakırmadı. Bizi çakırışı yaptı. Bizi uyumuzdan mecburlap çakır yaptı. Ana keçe nima ayet de Rapucan ayet yaptı. İltimos, koyular. Endi ayollarda anakasızge. Aşı ayolgen bosum ötkizilgen de. İçkeride küçülü bosumlar ötkizilgen. Beni hocayınımgen küçülü bosum ötkizilgen. Beni hocayınım yozgen. Qo'rg'ontepa tümenide. Meni işim körülmesin. Sebabı menge Qo'rg'ontepa tümeni prokurorları küçülü bosum ötkizilgen. Ya meni sutum Qo'qonobodda ya ki de Andijonda körülsün deyapti. İnobatga olinmayapti. Advokatımız yozgen nimasiga inobatga olinmayapti. Biz iltimos qilib so'raymiz. Bunaqa narsalar hozir ko'p bo'lyapti, lekin mana yoritib beruvchi mana shunaqa ijtimoiy tarmoqlarimiz bor. Xudo xolasa bu narsa hammaga yetib boradi. Hech kim hech kimni oldamayapti bu yerda. Faqat nohaqlik bo'lyapti. Bu yerda qasddan mana shu Madumarov Lazizbek bilan Parpiya Bezot ikkalasi billa bo'lib qilyapti. Nimaga bunaqa deyapsiz desiz? 28-chi kuni meni xo'jayinim olib kirib qo'yapti. 28-chi kuni Qorasuvga un boryapti. Qorasuvga un borsa, meni xo'jayinim podvalda Vietnam prokurorlar borib, spiska qilyapti. Nima sabab spiska qiladi? Nima sabab? Bularni qasdi borligi ko'rinib turibdi-da. Unni bermasdi, o'tirib qilyapti-da. Biz bu narsani qilaylik deb. Biz birovni pulini yeydigan oila emasmiz. Birovnikini yeydigan bo'lsak, misol uchun yaxshiligini hamma tan olib turibdi. İyi mahallasida hammaga yordam qilgan. İyi davlatning ishchisi ekan deb qurtlariga do'r baxtim. Qo'limda g'odagim bilan bitta o'zim, bitta jonim, asa pilla qurti berilar ekan umrimda baqmaganman. Lekin xo'jayinim mashin narsa majbur ekan, fuqarolarga aytsa hech kim baqmadi. Lekin och qoldik deb kelishdi, produktda qilib bering deb. Lekin shu qurtni baqsang produktda berilar ekan desa hech kim baqqani yo'q u narsa. Lazizbek Madumarov bilan Bezot Parpiyevga ham qonuniy chora ko'rilishini so'rayman. Noqonuniy ishlar bo'lyapti Qo'rg'ontepa tumani prokurorlari. Bugun mana nima tergovchi bola bir ishda chiqib telefonda atchot topshirib turibdi Madumarov Lazizbekka. Sud jarayonida bir ishda chiqib atchot topshirib turibdi. Asl prokuror bola bugün mana necha marta chiqib kirdi, hamma guvohi bo'lyapti, hamma bilyapti. Sud zalida hammaki aytyapti, bu bolani juda kuchli adovati bor ekan bu Lazizbek Madumarov bilan Bezot Parpiyev nima sababdan bunchalik qaslanyapti? Nima sababdan? To'rtta g'odagi bor ekan, opasi bor ekan, sinisi bor ekan. Bularni o'ylamaydimi? Baquvchisi yo'q ekan. Nima shunchalik qaslanyapti? Bizdan biror narsani umid qilyaptimi? Yoki de so'ragan narsasini meni xo'jayinim bermadimi ekan? Mende juda kuchli shubha uyg'alyapti. Xo'jayinim ichkariga olib kirib kuchli bosim o'tkazib, bir narsa qilib qo'ysa-chi, menda umuman hadik ko'p hozir. Hozirgi chiqarmagan holatda menda hadik juda ko'p. Viloyat prokuraturasiga bordik, norozimiz. Hametga bordik, norozimiz. Bugungi sud jarayonidan ham norozimiz. Nimaga? Faqat prokuror kuchli bosim o'tkazib, prokuror bo'lyapti bu yerda. Sud yolg'on ayblar qo'yilyapti. 150 ming so'mga qo'yilgan ayblovni qarang. Firibgarlik yo'li bilan 150 ming so'mga hozir nima keladi? Nima keladi? Bitta oshxonaga kirsangiz, bir marta choy ichib qonni to'yg'izgani yetmaydi. 150 ming so'm pul.